boshim bog'inga bir nihol qadi. Bu nihol otini yaxshilik edi. Niholing yoniga bir gul ekib qo'y. Bu gulning otini go'zallik deb qo'y. Gulu nihalinga baxsh etib hayot suv ber va bu suvga mehr deb qo'y ot. Toki farzandinga bog' qolsin ey do'st. Bog'ing vatan degan nom qolsin ey do'st. Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabida bugungi kunda 138 nafar iqtidor egalari ta'lim oladi. Maktabimiz 2018 yılda muhtaram prezidentimizin kararları asosida Marg'ilon shahrida barpo etilgan. Şunu alohida qayd etish joizki, bugungi kunda Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi respublikadagi ijod maktablari qatorida o'zining so'ziga, o'zining ovoziga ega maktab hisoblanadi. Buni ustozlarimizning yozgan yoziqlarida, aytayotgan fikrlarida ko'rishimiz mumkin. Maktabimiz o'quvchilarni ijodga, san'atga yaqinlashtirish maqsadida maktabda turli xil adabiy to'garaklar, fan to'garaklari, bundan tashqari zamonaviy kasblarga ixtisoslashtirilgan bir qancha to'garaklar tashkil etilgan. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar hamda qadrli ustozlar. Maktabimizda tashkil etilgan O'zbekim radiosi dasturlarini boshlaymiz. Vohidov aytganidek, qo'shiqning joni kuy bo'lsa, uning vujudi she'rdir. Ana shunday qo'shiq va kuy bir butun bo'lib, jismijon kabi birlashgan joyda haqiqiy qo'shiq paydo bo'ladi va bu qo'shiqning umri boqiy bo'ladi. Ana shunday kuyni ijod qilgan ham, mana shunday she'rni yozgan ham dunyoga kelgandan rozi bo'lsa haqli deydi. Musiqa insonni davolaydi, ezgulikka chorlaydi, milliy qadriyatlarimizni qadrlashga o'rgatadi. Biz musiqa to'garagimizda ko'plab milliy cholg'u asboblarini chalishni va musiqaga doir ko'plab bilimlarni o'rganib bormoqdamiz. Murojon Kamoliddinov ustozimiz boshchiligida o'rganib borgan nazariy bilimlarimizni amaliy mashg'ulotlar orqali mustahkamlab bormoqdamiz. Bugun o'zbek adabiyotida yangi to'lqin paydo bo'lmoqda. Bu yangi to'lqin yangi asrimizning yangi bir qanotlarini shakllantirishga asos bo'la oladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sababi yurtimizdagi bo'layotgan islohotlar va 9 ta ijod maktablarini tashkil etilishi ham mana shu yangi to'lqinni o'zbek adabiyotini rivojlantirishga qo'yilayotgan qadamlar hisoblanadi. Va mana shu ijod maktabi tashkil etilganidan buyon shu maktabda ta'lim olar ekanman. Bu ijod maktablarini asosiy maqsadini his qilib, anglab shu yerda o'qiyotganimdan bag'oyatda mamnunman. Bu ijod maktabimizni asosiy maqsadi o'quvchilarni oliy ta'lim muassasalariga tayyorgarlik ko'rishlari uchungina emas. Bu yerda asosiy maqsad bor, oliy maqsad bor. Bu maqsad ijod maktabi o'quvchilari, bitiruvchilari keyinchalik ham o'zlarini yo'lini o'zlarining bir katta qanotlarini yarata olishlari uchun imkoniyat yaratib berishdan iboratdir. Muzaffarlik istayotgan to'lqinlarda ming bag'ir shaxt, ming bag'ir qasd, ming bag'ir xun aralashib oqib kelar mo'g'ul tomon ona sayxun, ona sayxun, ona sayxun. Xo'jand uchun daryolarimiz qilich, g'anim kelsa balam tog'lar asl qalqon, mansab quvib morazidek sotib o'tdi har bemakon, har bemakon, har bemakon. Sahrodagi quyunlarning joni chiqdi, gir aylanib shahidlarga kafan bo'ldi. Ishratgohda hokimlarning bodasidan vatan o'ldi, vatan o'ldi, vatan o'ldi. Sayxun kabi chayqaladi azim Xo'jand, dasht haydaydi egasi yo'q suruvlarni. Yov navkari keng maydonda chopib tashlar vatanidan beva qolgan suruvlarni. Temur Malik
Cenge şaylan, haq deb kürash. Bil ki senden hoyin avlod qolmasın hiç. Ko'ksin mushtlab, alp temurlar tug'ilsin ey. Vatan desin, ertayu kech, ertayu kech. Temur Malik, yig'lamasin büyük tarix. Angladım ki, yig'latganlar qo'rqoq, shermas, yo'lbars o'g'lon, tulkilarga, qashqirlarga tilin bermas, dilin bermas, elin bermas. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Mana bugun Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabidagi Nasr to'garagini mashg'ulotlari doirasida taniqli yozuvchi Alisher Ibodinov bilan ijodiy muloqotga yig'ildik. Bugungi uchrashuvimiz bir samimiy savol-javoblar tarzida, dildan suhbat tarzida o'tish uchun hammamiz erkin o'zimizni ko'nglimizga savollarni berib ustozga murojaat qilamiz. Asosiy maqsadimiz mana biz katta avlod ijodkorlari Alisher Ibodinovni juda ham yaxshi bilamiz, yaqindan taniymiz, asarlarini o'qib, e'zozlab juda ko'p saboqlar olganmiz. Mana endi bugungi maqsadimiz siz ham xuddi bizdek biling, taning va asarlari bilan yaqindan tanishing. Eng asosiysi saboq oling ustozdan. Men Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi o'quvchisi bo'lganimdan keyin juda ko'p narsani his qildim, juda ko'p narsani bildim. Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi o'quvchisi albatta bu maktabga kirgandan keyin albatta bir saviyaga erishadi. Bizda o'ziga yarasha ijodiy muhit bor. Barchamiz o'zimizni ijodiy qalbimizdan chiqqan ijod mahsulimizni bir-birimizni o'rtoqlashamiz va o'rtada o'sha suhbat bo'lgandan keyin albatta daraja oshadi. Raqobat bor joyda albatta rivojlanish bo'ladi. Shuningdek bizga berilayotgan bilimlar, ijod bo'yicha intilishlar barchasi bizni yangi zamon o'zbek adabiyotini kelajakda butun jahon adabiyoti bilan tenglashtirish darajasida, butun jahon adabiyotiga raqobatbardosh adabiyot yaratish darajasida bilimlar olyapmiz. Shoir yozuvchilar, ijodkorlar bilan uchrashuvlar o'tkaziladi. Biz ulardan juda katta saboqlar olamiz, ulardan o'zimizga kerakli narsalarni bilib olamiz. Ularning hayotiy kechinmalari, ularning ijod yo'lida bosib o'tgan yo'llari bizga o'rnak bo'lishi va ulardan o'rnak olgan holda o'zimizni katta ijod yo'limizni yaratishda keng yo'l ochib beradi. Vohidov ijod maktabida 4 yildan buyon tahsil olaman. Va bu davr men uchun mening hayotimda chin ma'noda o'zgarish nuqtasi bo'ldi. Men bu vaqt mobaynida juda ko'p do'stlar orttirdim, dunyoqarashimni kengaytirdim. Aynan nazr yo'nalishida ijodiy salohiyatimni sezilarli darajada oshirdim. Ustozlarimdan juda ko'p narsalarni o'rgandim. Va aynan shu omillar bu yil Erkin Vohidov stipendiyasini olganligimda juda qo'l keldi deb o'ylayman. Shunday vaqtlar bo'ladi. Qalb besabrligi asari qahramoni Gofmillerdek o'zimga o'zim yo tavba, nimani yolchitib qo'ydim o'zi deb savol beraman. Javob esa yo'q. Atrofga, insonlarga qarayman va ularning har biridan bizga bildirilayotgan yuksak ishonchni ko'raman. Bu ishonchni oqlashdek mas'uliyat hissi kimnidir, masalan, meni qo'rqitishi, cho'chitishi, dodratib qo'yishi mumkin. Lekin biz qo'rqish uchun yaratilmaganmiz. Yashash uchun dunyoga kelganmiz. Men bir yildan keyin yoki 2, balki 10 yildan keyin adabiyotga nimalar bera olishimni bilmayman. Lekin adabiyotdan juda ko'p narsalar oldim. Olyapman va olishda davom etaman. Balkim Erkin Vohidov yozganidek mustahkam qoya bo'la olmasman. Lekin kimlar uchundir pillapoya bo'lishga va'da beraman. Ustozimiz Erkin Vohidov ham ijod borasida, ham hayot borasida bizga katta bir ibrat maktabi bo'lgan desak adashmaymiz. Erkin Vohidov o'z satrlarida bitgan har bir ashorlari, har bir misralari bilan bizi dilimizni egallaydi. Sababi Erkin Vohidov ustozda kamtarlik haqidagi she'ri bo'ladimi yoki boshqa bir mavzulardagi she'rlari bo'ladimi, har bir she'ri hayotiyligi bilan bizi qalbimizdan chuqur o'rin egallaydi.
U Erkin Vohidov ustozimiz o'z she'rlaridan birida yurtdoshim bog'inga bir nihol qada bu nihol nomini yaxshilik ata degan satrlarni bitadi. Agar biz bu so'zlar satrlarning ma'nosiga e'tibor qiladigan bo'lsak, agar biz haqiqatdan ham ko'nglimizga yaxshilik urug'larini ekib unga yaxshilik deb nom bersak, demak, inson, hazrati inson degan bir so'zning naqadar chuqur ma'no kasb etishiga amin bo'lamiz. Va ruhoniyatimizda, tinatimizda o'zimizning qay darajada inson ekanligimizni anglay boshlaymiz. Mana shunisi bilan Erkin Vohidov she'riyati hozirgi paytda biz insonlar uchun dolzar bir ahamiyatga ega bo'layotgan mavzular haqida qalam tebratadi. Qani aziz o'quvchilar, sizlarga savol bilan murojaat qilmoqchiman. Erkin Vohidov she'riyati bugungi kunda nimas bilan bizni qiziqtiradi? Nimas bilan ruhlantiradi? U bizga nima beradi? Erkin Vohidov she'riyati biz uchun asl insoniylik ruhini uyg'otadi. O'z vatanimizni, oilamizni, ota-onamizni asrashni o'rgatadi. Men Erkin Vohidovning bir she'ridan misol keltirmoqchiman. Kamtarin bo'l, hatto bir qadam o'tma g'urur ostonasidan. Piyolani inson shuning uchun o'par doim peshonasidan. Bu she'r bizga kamtarlikni o'rgatadi, manmalikdan qochishni o'rgatadi. Erkin Vohidov piyola bilan choynak detalni kirgizib, qalbimizga kamtarlik urug'ini sepishga yordam beradi. Ijod maktabimizda matbuot xizmat ham tashkil etilgan. Matbuot xizmatimizda ijod maktabimizda bo'layotgan barcha yangiliklarni xalqqa yetkazishda ustozlarimiz, maktabimizda matbuot xizmati xodimlari o'zlarining fidoiy xizmatlarini ayashayotgani yo'q. Bundan tashqari, ijtimoiy tarmoqlarda ham o'quvchilar o'z ijod namunalarini, badiiy publitsistika, nazm, nasr, badiiy tarjima kabi ijod namunalarini doimiy ravishda ommaviy axborot vositalariga taqdim qilib kelmoqdalar. Bu bizning ijodimizni yanada xalqqa yo'naltirish, xalqda bir ijodga, adabiyotga bo'lgan muhabbatni uyg'otishda katta vazifa bo'lmoqda. Bizning asosiy maqsadimiz ham shu. Undan tashqari, maktabimizda O'zbekim jurnali ham bevosita o'z faoliyatini yuritadi. U O'zbekim jurnali bir oyda bir marotaba chop etiladi. Bunda o'quvchilardan saralangan eng nodir ijod namunalari chop etiladi. Ustozlarimiz e'tirofidagi she'rlar ana shu O'zbekim jurnalidan joy oladi. Bundan tashqari maktabimizda turli to'garaklar tashkil qilingan nazm, nasr, badiiy tarjima, badiiy publitsistika shu kabi to'garaklarda o'quvchilarimiz o'z ijod namunalarini sayqallab borishadi, qalamini o'tkirlab borishadi. Uning isbot sifatida yangi to'lqin loyihasi asosida o'quvchilarimizning kitoblari chop etildi. Bundan biz juda ham xursand bo'ldik, chunki o'quvchining kitobi, yangi ijodkorning kitobi chiqish uchun bundan ortiq baxt bo'lmaydi menimcha. O'quvchilarimiz bu kitobga o'zlarining go'zal she'rlarini jamlaganlar. Bundan tashqari kitoblarimizda QR kodlar bor. Bu kodlar orqali ijodkorlarimizning audio ovozlari orqali ijod namunalarini tinglash ham mumkin. Ona tilim. Stol atrofida hamma jamuljam. Buva, ota, ona, singil, nabira. Turli mavzularda suhbatlashardi, tinim bilmas edi gaplashib sira. Bola choy so'radi chanqab onadan, shoshilmay ichgan deb o'qildi xitob. Piyola og'ziga keltirgan on bola tilik yib yig'ladi shu tob. Bu qarab aytdi nabirasiga, holing ko'rganimda og'irdi dilim. Men ham yig'lagandim o'tmishda, ey bog', kuyib ketmasmi deb o'z ona tilim. Maktabimiz yotoqxonasi 140 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, kiraverishingizda o'quvchilar o'z audio video asarlarini yaratish uchun alohida xonalar yaratilgan.
asarlarni ommaviy axborot vositalarida yoki internetda tarqatishga yordam berishadi. Shu bilan birga bu yerda O'zbekim radiosi ham o'z faoliyatini yuritadi. Undan tashqari mana ko'rishingiz mumkinki, yangi IT sohasini o'rganayotgan o'quvchilarga ham kompyuterlar hozirlab qo'yilgan. Bu yerda biz bo'sh vaqtlarimizda bemalol IT sohasini o'rganishimiz mumkin. Shu bilan birga bizning hordiq chiqarishimiz uchun zamonaviy va qulay sharoitlarga ega bo'lgan yotoqxonamiz bor. Mana bir xonada ko'rishingiz mumkinki, to'r o'quvchi joylashgan. Bizning alohida kitoblarimiz uchun yoki bir dars qilishimiz uchun qulay jihozlar bilan jihozlangan. Bu yerda biz kechki payt turli xil mushoiralar uyushtiramiz, shaxmat va shashkalar o'ynaymiz. Bizga bu yerda yaratilgan sharoitlar juda ham manzur. Tayyorsizlar? Qani boshladik. 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i. Hop, endi o'zlaringni qani boshladik. Hop, endi hammamizda chap qo'limizda dastamizni noto'g'ri ushlayapmiz, to'g'rimi? Hop, shuni to'g'ri ushlaymiz, qani. Hop, bosh barmog'imiz sal oldinga chiqib turadi. Yaxshiroq ushlaymiz siz, ha. Keyin qorin qismini sal orqaga jildiramiz. Ha, sal orqaga. Oldinga chiqib ketib qoldi. Tushunarlimi? Endi yana bitta eshitamiz. Qo'llarimiz, o'ng qo'limiz ravon harakat qilishi kerak. Ya'ni pastga tomon harakatimiz qanaqa edi, ko'rsatib bering. Mana shunaqa. Hamma bir xil qilyapti shunaqa. Xo'p, tepa tomon qanaqa? Bosh barmoqda, to'g'rimi? Shuni hammamiz birgalikda qilamiz. I. Yaxshi, yaxshi davom etamiz. Men Anvarjon va Shahnoza Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabining 11 sinf o'quvchisiman. Bu maktabga 2019-yilning sentyabr oyida sinov asosida qabul qilinganman. Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabida shu vaqt mobaynida ancha kichik yutuqlarga erishdim. Bu yutuqlarimda albatta ustozlarimning hissasi katta deb hisoblayman. Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi boshqa umumta'lim maktablaridan, qolaversa boshqa ixtisoslashtirilgan maktablaridan bir qancha jihatlardan ustun turadi. Jumladan bu maktabda ona tili va adabiyot fanlarini chuqur o'qitish maqsadida maxsus adabiyot, notiqlik, matnshunoslik kabi fanlar tashkil qilingan. Maktabdan darsdan tashqari mashg'ulotlarda esa turli xil to'garaklar mavjud. Jumladan prezident maktablariga hamohang ravishda jumladan IT sohasini rivojlantirish maqsadida ko'plab to'garaklar mavjud. Web dizayn, kompyuter grafikasi hamda audiovizual asarlarni yaratish bo'yicha ko'plab to'garaklar mavjud. Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi o'z nomi bilan ona tili va adabiyot hamda xorijiy tillarini o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktabdir. Shu sababli ham bu maktabda chet tillarga ahamiyat juda ham baland. Jumladan bu fanlarni rivojlantirish bo'yicha yosh tarjimonlar to'garagi tashkil etilgan, bu esa har bir o'quvchini kelajakdagi ingliz tilini o'qish darajasini oshishiga sabab bo'ladi. Bu kabi to'garaklar bizni har birimizga o'z sohamizni mukammal egallashimizda asosiy tayanch vazifani bajaradi. Avvalambor o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, men Erkin Vohidov ijod maktabining 9-sinf o'quvchisi Ismoilov Amirullaxonman. Mana bu ko'rib turgan yozma ishlaringiz men va mening to'garakdoshlarim tomonidan yozilgan. Nega men xattotlik to'garagiga qatnashaman? Chunki bu fan, bu to'garak bizning ota-bobolarimizdan qolib kelgan madaniy udum deb ayta olaman. Biz bu yozuvlarni qayerlarda ko'rishimiz mumkin? Ko'plab madaniy obidalar joylashgan, ularni peshtoqlariga yozilgan turli xildagi bunday jozibali harflar insonni o'ziga jalb qilmay qolmaydi va beixtiyor ularni o'qishga urinadi. Biz Erkin Vohidov ijod maktabida ochilgan xattotlik to'garagida xattotlik sirlarini o'rganyapmiz, amaliy va nazariy ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz hamda ularni ko'rib turganingizdek, maktabimizning turli burchaklarida bizning ishlarimiz
osib qo'yilgan va bu bütün maktab o'quvchilarini o'ziga jalb etmoqda. Hozirda ko'pgina yoshlar o'z e'tiborini, o'z g'ayratini til o'rganishga, ilm olishga sarf etmoqda. Men ham ana shu yoshlar qatoridaman desam xato bo'lmaydi. May oyida bo'lib o'tgan Davlat test markazi tomonidan o'tkazilgan Sefer imtihonida ishtirok etdim hamda B2 darajaga ega bo'ldim. Bundan juda xursandman va bunda ustozlarimning hissasi va yordami katta bo'ldi. Bundan tashqari men tarjima sohasida ijod qilaman. Maktabimiz tomonidan tashkil etilgan ilk qadam loyihasi asosida The Soul of a Poet, ya'ni Shoir qalbi nomli kitobim, tarjima kitobim nashr etildi. Hozir ana shu kitobdan bir tarjimamni o'qib bermoqchiman. Qubbon ko'liga, Erkin Vohidov she'ri. Sound says, with its lucid hairs, why the sun rambles downcast, why it gets up early, later disappears, what it looks for in the world at last. Echo replies, as the time goes on, the sun lost its mirror to view. You are not aware, oh my late Qubbon, the poor sun is still looking for you. Men bolaligimdan Xudoyberdi To'xtaboyev, Anvar Obidjon kabi shoir va nosirlarning asarlarini sevib mutolaa qilaman va o'zim ham ularga ergashib ijod qilib turaman. Menga yana xalq og'zaki ijodi dirdonalari ham juda yoqadi. Kutubxonamizda 4000 dan ortiq badiiy adabiyotlar mavjud bo'lib, ularning 100 dan ortig'i xalq og'zaki ijodi dirdonalari ekanligi meni yanada quvontiradi. Dostonlardagi qahramonliklar, adolatning doimo g'olib bo'lishi va mehr-muhabbat meni o'ziga jalb qiladi. Men bolaligimdan kitob bilan do'st tinganman. Chunki kitoblarni mutolaa qilishni yaxshi ko'raman. O'zim ham bo'sh vaqtlarimda she'r va hikoyalar yozib turaman. Men bu maktabga 2019-yilda ijodiy tanlov asosida qabul qilinganman. Bu yerdagi ijodiy muhit sabab adabiyotga bo'lgan qiziqishim yanada ortdi. O'tgan yili bo'lib o'tgan Yosh kitobxon respublika ko'rik-tanlovida shahar bosqichida 1 o'rinni, viloyat bosqichida esa faxrli 2 o'rinni qo'lga kiritdim va shundan ilhom olib, kitob mutolaasiga chuqurroq kirishdim. Bu kitobning yosh mualliflariga havas qilaman. Bu nevaralarim Xudo xohlasa o'zbek xalqining ruhi yuragiga ko'chadilar. Bu fikrlar yaqindagina chop etilgan Tong jilg'asi kitobidagi Usmon Azimning oq yo'llari edi. Darhaqiqat O'zbekiston xalq shoiri Inoxon Siddiq va tashabbuslari bilan Erkin Vohidov tavalludining 85 yilligiga bag'ishlab o'quvchilarimiz ijodini jamlagan Tong jilg'asi kitobi nashr etildi. Ushbu kitobda o'quvchilarimizning nazmiy, nasriy hamda publitsistik asarlari, badiiy tarjimalari kiritildi. Bir narsani aytish joizki, ushbu kitob maktabimiz o'quvchilari ijodini jamlagan ikkinchi kitobdir. Bundan avval esa biz Hazrat Navoiy va Bobur tavalludlariga bag'ishlangan Qo'sh qanot qasidasi nomli bayozni chop etgandik.